Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah, muhammadi wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Alloh taoloning madadi bilan arab tili darslarimizning 11-chi sonini boshlaymiz va bu darsimizda Mabda'ul Qiroat kitobining 21 va 22-chi darslarini o'rganib chiqamiz. Darsimiz boshlashdan oldin o'tgan darsimizda berilgan 19 va 20-chi mashqlarning javobini o'qib eshittiraman. 19-chi mashq. Bu stul kichkinadir. Hazal kursiyyu sagirun. Hazal kursiyyu sagirun. Bu eshik ochiqdir. Hazal babu maftuhun. Hazal babu maftuhun. Bu bola odoblidir. Hazal waladu muaddabun. Hazal waladu muaddabun. Bu o'quvchi tirishqoqdir. هذا التلميذ مجتهد. هذا التلميذ مجتهد. Bu ko'cha kattadir. هذا الشارع كبير. هذا الشارع كبير. Mening qalamim chiroylidir. قلمي جميل. قلمي جميل. Sening qalaming uzundir. قلمك طويل. Qalamuka tawilun. Sening o'g'ling odoblidir. Ibnuka muaddabun. Ibnuka muaddabun. Tirishqoq o'quvchi suyuklidir. At-tilmidul mujtahidu mahbubun. At-tilmidul mujtahidu mahbubun. Dangasa o'quvchi suyuksizdir. التلميذ الكسلان بغيض. التلميذ الكسلان بغيض. اي اغلم بو يخش قلمن ال. خذ هذا القلم الجيد يبني. خذ هذا القلم الجيد يبني. اي اتجانم برين. هاتي يا أبي. هاتي يا أبي. Otga minib o'rtog'imnikiga bordim. Rokibtul hisona fa zahabtu ila sohibi. Rokibtul hisona fa zahabtu ila sohibi. Mana shu bilan 19-chi mashqimiz tugadi. 20-chi mashqni javoblarini o'qiyman. Xo'p. Apelsin lazzatlidir. Al burtuqalu lazizun. Al burtuqalu lazizun. Agar burtuqoldan oldin al qo'ymasdan uni burtuqolun lazizun shaklida yozib qo'ysak, burtuqolun lazizun shaklida yozib qo'ygan bo'lsak, unda bu jumla, ya'ni gap bo'lmay qoladi. Burtuqol so'zini, apelsin so'zini ega qilishimiz uchun biz uni boshiga al so'zini qo'shishimiz, al qo'shimchasini qo'shishimiz kerak bo'ladi. Bu tarvuz. هذا بطيخ. هذا بطيخ. 1 كيلو اولما ساتب اولدم. اشتريت كيلو جراما تفاحا. اشتريت كيلو جراما تفاحا. Buni kechagi darsimizda tushuntirgandik. Kilogram so'zidan keyin nima ekanligini bildirish uchun o'sha so'zni oxirini fathali qilib qo'shib qo'yamiz degandik. Apelsinni yaxshi ko'rasanmi? Ha, juda yaxshi ko'raman. Hal tuhibbul burtuqala? Na'am, uhibbuhu jiddan. Hal tuhibbul burtuqala? Na'am, uhibbuhu jiddan. Men bilan birga boqqa borasanmi? Boraman. Hal tadhhabu ma'i ila al-hadiqati? Adhhabu. هل تذهب معي إلى الحديقة؟ أذهب. 1 كيلو أزم ساتب ألدم. اشتريت كيلو جراما عنبا. اشتريت كيلو جراما عنبا. بو قون جدا شرن. هذا الشمام لذيذ جدا. هذا الشمام لذيذ جدا. او olmani yaxshi ko'radi. Huwa yuhibbu tuffaha. Huwa
yuhibbu tuffaha. Men qovunni yaxshi ko'raman. Ana uhibbu shammama. Ana uhibbu shammama. Olma yeyish uchun boqqa bordik. Zahabna ila al-hadiqati lin'akula tuffaha. Zahabna ila al-hadiqati lin'akula tuffaha. Men bilan birga bozorga borasanmi? Hal tadhhabu ma'i ila as-suqi? Hal tadhhabu ma'i ila as-suqi? Ana shu bilan 20-chi darsimizni mashqlari ham nihoyasiga yetdi. Yangi darslarimizni boshlaymiz. Ad-darsul hadi val 20, 21-chi dars. Qirshun. Qirshun. Misr pul birligini tiyni. Misr pul birligidagi tin degani. Dinarun. Dinarun. Dinor. Dolarun. Dolarun. Dollar. Vahidun. Vahidun. Bir. İthnani. İthnani. İki. Thalathatun. Thalathatun. Üç. Arba'atun. Arba'atun. Dört. Khamsatun. Khamsatun. Beş. Sittatun. Sittatun. Altı. Seb'atun. Seb'atun. Yetti. Femaniyatun. Femaniyatun. Sekiz. Tis'atun. Tis'atun. Tukkız. Aşaratun. Aşaratun. On. Riyalun. Riyalun. Riyal. Saudiya pul birligi. Junayhun. Junayhun. Junay. Funt deb tarjima qilsak ham bo'ladi. Bu Misr pul birligi. Dirhamun. Dirhamun. Dirham. Qiymatun. Qiymatun. Qiymat. Narx. Kam. Kam. Qancha savol uchun ishlatiladigan so'zlardan. Yusavi. Yusavi turadi. Bugun mana lug'atimizda yangilik sonlarni va pul birligini o'rgandik. Xo'p, bu sonlar arab tilida ham xuddi o'zbek tilidagidek tartib sonlar hamda sanoq sonlarga bo'linadi. Sanoq son hozirgidek sanash uchun miqdorini, sanog'i qancha ekanini bildirish uchun aytiladigan sonlar. Tartib sonlar esa uni tartibdagi nechinchi o'rinda ekanini bildirish uchun aytiladigan sonlar. Bizda o'zbek tilida tartib sonlarida inchi qo'shimchasi qo'shiladi. Birinchi, ikkinchi, uchinchi, to'rtinchi va hokazo tartibda. Sanoq sonlarida esa hech bir qo'shimchasiz 1, 2, 3, 4 deb aytiladi. Bugungi hozir biz arab tilida o'rgangan sonlarimiz bu nima sanoq sonlari. Bizning o'zbek tilida biror bir narsani sanog'ini bildirmoqchi bo'lsak, shu sonni yoniga ta qo'shimchasini qo'shamiz va orqasidan nimani aytmoqchi bo'lsak, shu so'zni aytib qo'yamiz. Buni hozir doskaga yozib tushuntiraman, chunki arab tili bilan o'zbek tilini sanoqlarida biroz farq bor. Xo'p, birinchi navbatda o'zbek tilidagi sanoq soniga bir misol yozamiz. Mana o'zbek tilidagi sonlarga e'tibor beradigan bo'lsak, birinchi sonni yozdik. Orqasidan shu songa ta'ni qo'shdik va nimani sanamoqchi bo'lsak, o'sha narsani o'zini yozdik. Kitobda aytmoqchi bo'lsak, 5 ta kitob. 3 ta chizg'ich. Tushunarlimi? Xo'p, bu yerda o'zbek tilida sonda ham
sanalgan narsada ham hech bir o'zgarish yo'q. Har ikkalasida ham mana. Hech bir o'zgarish yo'q. O'zini aytganimizda ham kitobni kitob deymiz, chizg'ichni chizg'ich deb aytamiz, 5 ni 5, 3 ni 3 deymiz. Bitta farq ta qo'shimchasini qo'shib yozdik. Bu o'zbek tilidagi ko'rinish. Xuddi shuni arab tilidagi ko'rinishini yozaman. 5 arab tilida nima deb o'tdik hozir biz? Xomsa deb. Xomsatun, xomsatun. Arab tilida 5 degani edi. Hozir lug'atlarda o'rgandik. 5 ta kitob deganda xomsatu kitabin demadikda kutubin deb aytdik. O'zgardi. Kitabunni ko'plik ko'rinishda yozdik. Bizni o'zbek tilida 5 ta kitoblar deb oxiriga qo'shimcha qo'shmaymiz. 5 ta kitob deymiz, lekin arab tilida suzma-suz tarjima qiladigan bo'lsak, 5 ta kitoblar shaklida yozilyapti, e'tibor bergan bo'lsak. Endi chizg'ichga kelganda 3 soni talasatun edi. Talasatun 3 edi. Mistaratunni yozganimizda talasu masatira deb, mana bu talasatunni oxiridagi tun har nimamiz qo'shimchamiz tushib qoldi. Masatirda. Buni hozir qoidalarini to'liq tushuntirib beraman. Faqat bu hozirki yozganim o'zbek tili bilan o'rtasini solishtirish uchun yozyapman. Birinchidan 5 ta kitob deganimizda mana kitob so'zi ko'plikka aylanib ketdi. Boshqa narsani sanayman desam, salasatuni to'si ham ba'zi so'zlarda tushib qolyapti. Buni o'ziga yarasha qoidalari bor. Demak, o'zbek tilidan farqli o'laroq sanalganda arab tilida har bir so'z qo'shilayotgan mana bu sanoq bilan sanalayotgan narsaning o'rtasidagi bog'liqlikka qarab bo'ladigan o'zgarishlar bor. Hozir shu o'zgarishlar haqida gapirib beraman. Arab tilidagi sanoq sonlarimiz bizni o'zbek tilidagidan yana bitta farqi, bizda 1 dan boshlab 1000 gacha hech bir o'zgarish bo'lmaydi. Bitta, 10 ta, 100 ta, 1000 ta shaklida aytamiz. Lekin arab tilida sanoq sonida 1, 1 hamda 2 so'zlarida farqli, bu yog'i 3 dan, toki 10 gacha bu alohida, bundan keyingisi yana alohida, uni keyingi darsda o'tamiz. 1 va 2 1 va 2 sanoq sonlari yozilganda birinchi sanamoqchi bo'lgan narsamizni o'zini yozib, orqasidan 1 va 2 larni sifat qilib aytamiz. Masalan, bitta kitob demoqchi bo'lsak, bitta kitob uni yozganda ikkalasiga bitta qilib yozib ketaveraman. Kitabun vahidun. Kitabun vahidun. Birinchi navbatda sonni emas, e'tibor beraylik. Birinchi navbatda sanamoqchi bo'lgan narsamni aytdim. Kitobda aytdim, keyin orqasidan vahidun deb sifat qilib aytdim. Ikki ham xuddi shunday. Tilmizani ithnani. Birinchi sanamoqchi bo'lgan narsamni aytayapman. Ikkinchi
sanoqni aytyapman. Bu ikkalasini bir-biriga gapdagi bog'liqligi sifat bo'lib bog'lanadi. Sifatga tegishli qoidalarni kechagi darsda tushuntirib o'tgan edim. Bu ham xuddi shunday. Mana bu ikkalasini bir-biriga bo'lgan bog'liqligi nima? Sifat. Kitabun vahidun. Bu degani mana bu so'z muzakkar bo'lsa, bu ham muzakkar bo'ladi, muannas bo'lsa, muannas bo'ladi. Tushunarlimi? Oxiri fathali bo'lsa fathali, kasrali bo'lsa kasrali, zammali bo'lsa zammali bo'lib keladi. Agar buni oldiga al qo'shilib qolgan bo'lsa, buni oldiga ham al qo'shilib keladi degani. Bu 1 va 2 sanoq sonlarimizga tegishli. Endi asosiy qoida 3 bilan 10 gacha bo'lgan sonlarda. 1 bilan 2 ni o'chiraman. Uchdan o'ngacha bo'lgan sanoq sonlariga misollar yozaman. Xo'p. Kitob so'ziga xohlagan soningizni aytib ko'ring. Masalan, boshladik 3 dan. 3, 3 ta kitob demoqchi bo'lsam, Thalathatu kutubin deb aytaman. Thalathatu kutubin. E'tibor beramiz. Kitob so'zi muzakkar edi, oxirida t yo'q edi kitob so'zi. Shunga 3 dan 10 gacha bo'lgan sonlarni qo'shganimda kitob so'zi muzakkar bo'lgani uchun 3 soni oxiridagi t si joyida qolib thalathatu deb aytaman. 10 bo'lib qopti. Thalathatu deb aytaman. Va orqasidan kitob so'zini ko'plik ko'rinishini yozaman kutubin deb. Va bu ikkalasini o'rtasidagi bog'liqlik izofa bo'ladi. Izofa. Bu son bilan sanalayotgan so'zni o'rtasidagi bog'liqlik izofa bo'ladi. Izofa deganimiz mana bu salasatun oxiriga u qo'ydim. Bu gapni o'rtasida a, i, u bo'lib kelishi mumkin. Lekin oxiriga tanvin kirmaydi va boshiga al kirmaydi. Undan keyingi so'z kasra bo'ladi. Chunki muzofun ilayh bo'lyapti. Va 1 bilan 2 dan farqli o'laroq birinchi sonda aytdim. 1 bilan 2 da birinchi so'zni orqasidan sonda aytgan edim. Biroz chigalroq anglarsiz. Lekin ozgina e'tibor bersak, juda ham nozik 2-3 ta farqi bor. Mistaratunga o'taman. Xuddi shunday 3 so'zini o'zini yozib ko'raman. Thalathu masatira. Thalathu masatira. Farqi nima bo'ldi? Thalathatunni tesi, mana bu oxiridagi tesi tushib qoldi bu yerda. Nimaga? Chunki mistaratun birligi muannas. Birligi muannas. Kitobdagi muzakkar edi, sanog'imiz muannas bo'lib keldi. Mistaratunniki o'zi muannas edi. Sanoqqa kelganda sanoq muzakkar bo'lib yozilyapti. Va masatir ko'pligi yozildi mistaratunni. Masatir so'zi o'tgan darsimizda g'ayrimunsarifni bir aytib o'tgan edik. G'ayrimunsarif so'zlar oxiri kasrani qabul qilishi nima mumkin emas. O'shaning uchun buni oxiri kasrani o'rnida fatha turibdi. Thalathu masatir. Keyingisi tilmizun so'zi. Masalan, nima? Bunga ham salasunni o'zini yozib qo'yaramiz misoliga.
Bu yerde ham selasetu telamizatin dedik. Selasetun ne tesi joyda kaldı. Nega joyda kaldı? Çünkü bunu birligi müzekker. Birligi müzekker bugende sanaganimizde, sanagimizde ahirdeki tesi joyda kaladı. Ve ondan keyin mana şu sözünü uzunu kupligini yazıp, onu ikovini birbiriga nima qilib bog'laymiz dedik. Izofa qilib bog'laymiz dedik. Birdaniga qoidani aytmasdan oldin misolni aytdim. Endi qoidani bir boshdan boshlab tushuntiraman. 3 va 10 sonlarimizda birinchi sanamoqchi bo'lgan so'zimizni eslab olamiz birlik holatini. Agar u muzakkar bo'lsa, sonni muannas qilib aytamiz va orqasidan shu so'zni ko'pligini izofa qilib qo'shamiz. Mistaratun muannas bo'lgani uchun salasatunni salasun qilib muzakkar qildim va mistaratunni ko'pligini bu yerga izofa qilib oxiriga olib keldim. Bu ikki so'zni bir-biriga qo'shilishi sanoq bilan sanamoqchi bo'lgan narsamizni bir-biriga qo'shilishi izofa bo'ladi. Qisqagina qilib yodda saqlash uchun aytsak, 3 va 10 3'ten 10 geçe bulgen sözlerini sanaganimizde son bilen sanamakçı bulgen narsamız ikilesi birbirige izafe bulup koşuladı ve sanamakçı bulgen narsamız kuplik şeklinde buluşu kerek. Ve yana bitti koydamız sanamakçı bulgen narsamızını cinsi bilen sonumuzun cinsi birbirige müzakker muannaslikte zıt buladı. Yani sanamakçı bulgen narsamız müzakker bulsa sonumuz muannas. Sanamoqchi bo'lgan narsamiz muannas bo'lsa, sonimiz muzakkar holatida bo'ladi. Muzakkar muannaslikda qaraganimizda kutub masatirdagi kuplik ko'rinishiga emas, so'zni birlik holatidagi ko'rinishiga nazar solib, keyin sonni muzakkar va muannasligini chiqaramiz. Buni hozir yana matn davomida qayta-qayta takrorlanaveradi. Har biriga ozgina-ozginadan to'xtalib o'taman, inshaalloh tushunarsiz joyi qolmaydi. Qisqagina qoidamiz shu. Daftarga yozib olinsa, keyin nimada matnda misollar kelaveradi. Matnni o'qishni boshlaymiz. Doskaga hozir yozib tushuntirganlarimni qayta-qayta misollari keladi. Matnni o'qishni boshlashdan oldin bir narsani aytib o'tmoqchiman. Biz hozir o'rganayotgan kitobimiz grammatika kitobi emas. Darsimiz grammatika darsi emas. Lekin vazifalarni bajarishda, so'zlarda ikki xil kelib qolganda, o'quvchini nimasida xayolida paydo bo'ladigan savollar, ishkallarga javob berish uchun ba'zi bir grammatik qoidalarni aytib-aytib o'tib ketyapmiz. Aslida bizni bu darsimiz grammatika darsi emas. Shuning uchun bu hozirgi yozib tushuntirgan qoidalarimiz kimlargadir agar og'irlik qilsa, tushunishga qiynalsa, buning uchun o'zini malomatlamasin. Bu kelgusida alohida bir fan qilib, bundan keyingi nahv ilmlarida alohida qoida qilib o'rganiladi. Hammasi alohida o'rganiladi. Hozir biz faqatgina shu darsimizni o'zida 2-3 xil kelib qolganda ba'zi bir o'quvchilarda savol bo'lib qolmasligi uchun va vazifalarni o'zbek tilidan arab tiliga o'girganda xato bo'lmasligi uchun kerakli ba'zi bir qoidalarni aytib o'tyapmiz. Iloji boricha imkon qadar soddalashtirgan holatda. Agar shu og'irlik qiladigan bo'lsa, buning uchun o'zimizni malomatlamaylik, darsni tushunmayapmiz, qiyin ekan demasdan, buni kelgusida o'rganamiz ekan deb qoldirib, bizni asosiy bu kitobdan o'rganadigan narsamiz lug'at yodlash va shu lug'atlarni ishlatib gap yozsa, shu narsani asosiy e'tiborimizni shu tarafga qaratib o'tib ketaveraylik. Mashqlarni bajarganda ham, agar grammatik qoidaga aloqali biror bir xato chiqqan bo'lsa, buning uchun o'zingizni malomatlab, o'zingizdan o'zingiz ruhiyatingizni tushirmasdan nima darsga nimani rag'batingiz susayib ketmasin. Aytayapmiz yana qayta-qayta, bu fan lug'at yodlab, shu lug'atlarni gapda ishlatishni o'rgatyapti. Lekin unga tegishli qoidalar alohida grammatikada o'rganiladi inshaalloh. Kelgusida bu grammatika o'qiganimizda bularni hammasi birma-bir alohida to'xtalib o'tamiz. O'shanda bizning ichimizda paydo bo'lib qolgan ba'zi bir savollarga to'liqligicha yechim topiladi inshaalloh. Salasatu kutubin. 3 ta kitob. Mana kutub kitob
degan so'zimiz birligi muzakkar bo'lgani uchun salasatun muannas aytilyapti va orqasidan kitob so'zi ko'plik nimada izofa qilib qo'shilyapti. Tis'atu aqlamin. Tis'atu aqlamin. 9 ta qalam. Bu yerda ham qalam so'zi muzakkar bo'lgani uchun tis'atunni oxirida tesi joyida turibdi. Ashru karorisa. Ashru karorisa. Endi mana bu yerda asharatun ashruga aylanib qoldi. Nega? Chunki kurrosatun muannas edi. Kurrosatun muannas bo'lgani uchun ashru qilib asharoni oxiridagi tesini tushirib muzakkarga aylantirdik. Chunki 3 va 10 sonlarida sanalayotgan sonimiz sanalayotgan so'zimiz bilan sonimiz jinsi bir-biriga teskari bo'lishi kerak. Agar nima sanalayotgan so'zimiz muannas jinsida bo'lsa, sanog'imiz muannas, bu muannas bo'lsa, bunisi muzakkar bo'lishi kerak. Xamsu sabburatin, xamsu sabburatin. Sabburatun muannas, shuning uchun xamsuni muzakkar qilib aytyapmiz. Sab'u masatira. Sab'u masatira. 7 chizg'ich. Bu yerda ham chizg'ich so'zi muannas, shuning uchun sanog'imiz muzakkar keldi. Sittatu fusulin. Sittatu fusulin. 6 sinf. Faslun so'zi muzakkar bo'lgani uchun sonimiz sittatun muannas shaklida kelyapti va hammasiga e'tibor bering, oxiri kasra bilan izofa bo'lib muzofun ilayh bo'lib qo'shilyapti sonimizga. Thamaniyatu shababika. Thamaniyatu shababika. 8 deraza. Bu yerda ham shubbakun so'zi muzakkar, shuning uchun thamaniyatun muannas. Endi nega shababikda oxiri kasra bo'lmayapti desak, chunki bu g'ayrimunsarif. G'ayrimunsarif o'zi oxiri kasrali bo'lmaydi. Karoris ham shunaqa, masatir so'zlari ham xuddi shunaqa. Bundan keyingi mana sakakin so'zi ham xuddi shunaqa. Arba'atu sakakina. Arba'atu sakakina. 4 pichoq. Thamaniyatu buyutin. Thamaniyatu buyutin. 8 uy. Tis'atu sururin. Tis'atu sururin. 9 karavot. Ra'aytu fi sahati ddari 5 talamizatin yal'abun. Ra'aytu fi sahati ddari 5 talamizatin yal'abun. Hovli sahnasida 5 o'quvchini o'ynayotganligini ko'rdim. Ra'aytu 6 talamizatin yaqra'una durusahum amama muallimihim. Ra'aytu 6 talamizatin yaqra'una durusahum amama muallimihim. 6 o'quvchi darslarini ustozlarining oldida o'qiyotganligini ko'rdim. Sharibtu 4 fanajina shayan. Sharibtu 4 fanajina shayan. 4 chashka choy ichdim. Finjanun muzakkar, shuning uchun 4 muannas kelyapti. Fi baldatina yujadu 7 masajid. Fi baldatina yujadu 7 masajid. Shahrimizda 7 masjid bor. Masjid muzakkar, sab'atu muannas kelyapti. Yoki topiladi. Hazal kitabu yusawi qirshan. Hazal kitabu yusawi qirshan. Bu kitob 1 tiyin turadi. 1 yo'q, mana shunaqa holatlarda yana bir qoida, 1 va 2 so'zlari tushib ketadi. Bitta qilib so'zni o'zini berib qo'yadi, qirshan deb. Shuning uchun biz uni oxiriga 1 so'zini qo'shib tarjima qilamiz tarjima qilganda. Ishtaro abi qolaman qiymatuhu dolarun vahidun. Ishtaro abi qolaman qiymatuhu dolarun vahidun. Otam qalam sotib oldi, uning qiymati bahosi 1 dollardir. Mana bu yerda ham qolaman so'zidan keyin vahidan bo'lishi kerak. Bitta qalam. Otam bitta qalam sotib oldi, uning qiymati 1 dollar. Dollardan keyin vahid aytilganidek, qalamdan keyin ham vahidan bo'lishi kerak.
lekin arab tilida shunaqa ba'zi holatlarda vahid so'zi soni tushirib aytilinadi. Hop, bu bizning o'zbek tilida ham bor. Mana masalan, sanoqlarni aytganimizda 100 deymiz. 100 demaymiz. 100 deymiz. Lekin yoniga boshqa qo'shilganida 150 deymiz. 180, 170 va hokazo. Boshqa son qo'shilganida 100 deymiz. Lekin 100 ni o'zi kelgan paytda 1 ni tushirib 100 deb qo'yamiz. Xuddi shunaqa bu qalam so'zi ham yonida 1 so'zi tushib qolgan. Bikam ishtaroita hadzal kitaba ya axi. Bikam ishtaroita hadzal kitaba ya axi. Bu kitobni qanchaga sotib olding, ey akam? Bi ashrati junayhatin. Bi ashrati junayhatin. 10 junayhga sotib oldim. Atishtu kathiran fasharibtu khamsata fanajina shayan. Atishtu kathiran fasharibtu khamsata fanajina shayan. Ko'p chanqadim va 5 chashka choy ichdim. Mana bu yerda khamsata bo'ldi, chunki fanajin finjanun birligi muzakkar. Vahidun va vahidun ithnani. Vahidun va vahidun ithnani. Bir va bir ikkidir. Ya'ni birga bir ikkidir. Ithnani va ithnani arba'atun. Ithnani va ithnani arba'atun. Ikki va ikki to'rtdir. Ya'ni ikkiga ikki to'rtdir. Nimtul yawma kathiran. Nimtu 10 sa'atin. Nimtul yawma kathiran. Nimtu 10 sa'atin. Bugun ko'p uxladim. 10 soat uxladim. Ishtarayna al-yawma 5 kilogrammatin shayan va 9 kilogrammatin sukkaran va shammaman va bittixan. اشترينا اليوم 5 كيلو جرامات شايا و 9 كيلو جرامات سكرا وشماما وبطيخا. Bugun 5 kilogram choy, 9 kilogram shakar, bitta qovun va bitta tarvuz sotib oldim. Sotib oldik. Mana bu yerda ham shammaman va bittixan so'zlaridan keyin vahidan bo'lishi kerak. Ya'ni va shammaman vahidan va bittixan vahidan. Shu yerdagi vahidan so'zlari tushib qolgan. Qiymatu hadzal kitobi 5 riyalatin. Qiymatu hadzal kitobi 5 riyalatin. Bu kitobning narxi, bahosi 5 rialdir. Ishtarayna hadza dika bi 10 darahim. Ishtarayna hadza dika bi 10 darahim. Bu xorozni 10 dirhamga sotib oldik. Shu bilan matnimiz tugadi. Mashqlarni o'qib beraman. 21-chi mashq. 5 ta kitob, 3 ta qalam, 4 ta stakan, 6 ta karavot, 4 chashka choy ichdim. 6 ta daftar sotib oldim. Bu kitob 9 dirham turadi. Bu qalam 5 junayh turadi. Bunisi 8 junayh turadi. Bugun 9 soat uxladim. 10 soat uxladim. Bir ot sotib oldim, uning narxi 6 dinardir. Bitta karavotni 8 dollarga sotib oldim. 21-chi mashqimiz shu yerda nihoyasiga yetdi. 22-chi darsni boshlaymiz. Ad-darsu tsani val 20, 22-chi dars. Lug'atlarni o'qib beraman. Maktabatun. Maktabatun kutubxona, kitob javoni desa ham bo'ladi. Darrojatun. Darrojatun velosiped. Darrojatun buxoriyatun. Darrojatun buxoriyatun mototsikl. Kutubiyun. Kutubiyun kutubxonachi. Ishtig'olun. Ishtig'olun shug'ullanmoq. 20. 20. 20. 30 30 30 40 40 40 50 50 50
Sittuna, sittuna, 60. Seb'una, seb'una, 70. Femanuna, femanuna, 80. Tis'una, tis'una, 90. Mana bu hozirgi ikkinchi darsimizda sanoq sonlarini 20 dan 90 gacha bo'lganini aytib o'tdi. Oldingi darsimizda 1 dan 10 gacha edi, endi 20 dan 90 gacha o'tdi. Xo'p, bu tartib sonlarimizni, sanoq sonlarimizni, ya'ni 20 dan 90 gacha bo'lgan sanoq sonlarimizni qoidasi juda ham oson. Shuning uchun alohida doskaga yozib tushuntirib o'tirmayman. 1 dan 10 gacha biroz qiyin, ya'ni aniqrog'i 3 dan 10 gacha bo'lgani biroz qiyin. Lekin eng osoni, eng qulayi 20 dan 90 gacha bo'lgani. Xo'p. Buni qoidasi shuki, birinchi navbatda sonni aytamiz. Qanday bo'lsa shu holatda, u muzakkar muannas degan narsa yo'q bunda. Shu holatida sonni aytib turib, orqasidan sanamoqchi bo'lgan so'zimizni birlik holatini olib keltirib yozamiz. Faqatgina oxirini fathali qilib qo'yamiz. Farq shunda. Boshqa hech bir o'zgartirish kiritilmaydi. U so'z muzakkarmi, muannasmi, ko'pligi nima, birligi nima, u bilan bizni ishimiz bo'lmaydi. Sonni aytamiz, 20 dan 90 gacha bo'lgan sonlarda sonni aytamiz. Orqasidan sanamoqchi bo'lgan so'zimizni birlik holatini yozib, oxirini fatha qilamiz bo'ldi. Bitta ishimiz oxirini fathali qilib aytish. Ha, mana matn yana ham bu qoidalarimizni bizga tushuntirib beradi. Matnni o'qiyman. Ishruna kitaban. Ishruna kitaban. 20 ta kitob. Mana kitaban dedik, bo'ldi, shu bilan tugadi. 30 tilmizan. 30 tilmizan. 30 ta o'quvchi. 60 qalaman. 60 qalaman. 60 ta qalam. 80 kurrasatan. 80 ta daftar. Mana kurrasatun muannas, qalamun muzakkar, lekin sonlarda hech bir o'zgarish yo'q. 90 riyalan. 90 riyalan. 90 riyal. Ishtaraytul yawma 20 kurrasatan. Ishtaraytul yawma 20 kurrasatan. Bugun 20 ta daftar sotib oldim. 20 so'zi 20 ga aylanib qoldi. Buni o'zini grammatik qoidasi bor. Fe'ldan keyin qilinmish bo'lib kelgani uchun shunaqa holatga tushib qolyapti, lekin buni bizni sanog'imizga aloqasi yo'q. Ya'ni orqasida kurrasatun kelgani uchun bu 20 20 ga aylanib qolgani yo'q. Xo'p, har bir hozirgacha o'tgan 20 dan 90 gacha bo'lgan, 20 dan 90 gacha bo'lgan sonlarimiz mana shu ikki xil holatda keladi, lekin bu bilan u so'z boshqa so'zga aylanib ketdi deyilmaydi. 20 20, 30 30, 40 40 va hokazo. Fi hadha al-fasl yata'allamu 30 tilmizan. Fi hadha al-fasl yata'allamu 30 tilmizan. Bu sinfda 30 ta o'quvchi ta'lim oladi. هذا الكتاب يساوي 20 جنيها وذلك 30 جنيها. هذا الكتاب يساوي 20 جنيها وذلك 30 جنيها. Bu kitob 20 juney turadi, bunisi esa 30 juney turadi. باع الكتبي 20 قلما و 6 كراريس و 4 سبورات و 30 مسطرة و مساحة. باع الكتبي 20 قلما و 6 كراريس و 4 سبورات و 30 مسطرة و مساحة. Kutubxonachi 20 ta qalam, 6 ta daftar, 4 ta doska, 30 ta chizg'ich va 1 ta artgich sotdi. Mana bu yerda 20 dan keyin qolaman keldi, o'zgarishsiz. Keyin 6 ta karorisa dedik, chunki kurrasatun muannas, buni 6 ta deb muzakkarga aylantirib yozdik 6 ni va karorisni ko'plik shaklini izofa qilib yozdik. Keyingisi ham 4 dedik, chunki sabburatun birligi muannas.
sonini muzakkar qilib arba'a dedik, sabburotin ko'pligini izofa qilib yozdik. 30 mistaratan, 30 dan keyingi mistaratan da o'zgarish bo'lmadi. Va masahatanni bitta artkich dedik, chunki vahidatan orqasida tushib qolgan. Xorajal xodimu ila suqi fashtara 30 kilograman inaban. خرج الخادم إلى السوق فاشترى 30 كيلوغراما عنبا. خزمتچی بازارگه چقدی و 30 کیلوگرم ازم ساتب آلده. اشتغلنا اليوم 10 ساعات. اشتغلنا اليوم 10 ساعات. بگن 10 ساعت مشغول بولدیک. اشلدیک. شغلندیک. بکم اشترایت هذا البطیخه یا اخی؟ بعشرين جنيها. بكم اشتريت هذا البطيخ يا أخي؟ بعشرين جنيها. بو تاروزنا قنچگه ساتب آلديز اي اكم؟ 20 جنيه كه. كم يساوي هذا الكتاب؟ 10 جنيهات. كم يساوي هذا الكتاب؟ 10 جنيهات. بو كتاب قنچه تراده؟ 10 جنيه تراده. ذهبت إلى مكتبة المعارف فاشتريت كتبا وأقلاما وكراريسا. ذهبت إلى مكتبة المعارف فاشتريت كتبا وأقلاما وكراريسا. معارف كتب خناسية باردم و كتاب قلم و دفترلر ساتب آلدم. اركب دراجتك. اركب دراجتك. велосипединга мин. Аркабу дарражати аль-бухария. Аркабу дарражати аль-бухарията. Мотоциклимга минаман. Иркабу сайяратикум. Иркабу сайяратикум. Машиналарингга мининглар. Хаза аль-хисану юсави 90 риалан. Хаза аль-хисану يساوي 90 ريالا. بو ايغر 90 ريال تراده. اشترينا هذه الدراجة بأربعين دولارا ثم بعناه ب55 دولارا. اشترينا هذه الدراجة بأربعين دولارا ثم بعناه ب55 دولارا. Bu velosipedni 40 dollarga sotib oldik, so'ng uni 55 dollarga sotdik. Matnimiz tugadi. Mashqni o'qib beraman. 22-chi mashq. 5 ta bola, 9 ta o'quvchi, 10 ta qalam, 20 ta daftar. Otam bu ho'kizni 60 dollarga sotib oldi. 40 ta deraza, 50 ta dars. 20 ta chashka, 30 ta artkich. Bu ovqat 50 riyol turadi. Bunisi 70 riyol. 5 chashka choy ichdim. Kitoblar, qalamlar, daftarlar, artkichlar va chizg'ichlar kutubxonada topiladi. Shu bilan bugungi darsimiz nihoyasiga yetdi. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك